Osh deb, assalomu alaykum bola. Osh deb 15-kuni Asilbek bilan gaplashib, hammaga osh deganman. Hech kim anaqa qilmadi. To'g'risi mana bugun 21, bitta sherik bilan o'tiribmiz. Omad, sizlar taniysizlar o'sha sherikni. Narimanli bola. Mana choyxona, o'sha Asilbek siz ko'radigan choyxona. Mana sherik. Ashkurulloh. Qalaysan o'g'lim? Sherikni udaridan topib oldim. O'tiraveradi. Ha, o'g'lim? Qalaysanlar? Qalaysizlar degan. Aytib. Ticha mazasi bo'lmadi, hozir ambulatoriyadan chiqdi, sistema olib. O'shanga shashlab beray deb. O'sha xona bolalar.